Dedim. Valla bugun videoda men Firdaus kanalda qishlog'imga qidirib kelgan. Voy, u shaharda va shaharda qidirib kelyapti. Так. Bu yerdagi uylarim bittagina mototsiklimni просто парковка qilib qo'yaylik. Urmasa ara qancha pulga oluvdim. Bugun shaharga boruvdimda. Birinchilar shahar shunchalik uzoq ekanmiz. Bankomatga boruvdim. Protsentdagi yarim pulimga shu mashinamni oluvdim. Mana shekilcha oldim. Yarim pulimga pulim ortiqcha. Так. What the fuck? Degar tuzoq qo'yganmi bular? Ey, ey baby. Bular sal jinimi? Voy, puli. Pullarimni uyda sekin mashinaga joylashtirib chiqamiz. Так, pullarim qishloqda bunaqa hodisalar bo'ladi ishlamagandim, lekin bir pachka dollarlar o'g'lim jo'natdi. Uni ismi Nurbek, o'g'limda. Haqiqiy emas, shunchaki просто ay o'g'lim pul jo'natdi. Kartam 100 desa necha ko'proq pul berdi, jo'natdi. Bu telefonim. Obuna. 100 ga obuna haqida hujjat. 100 ga bo'lishimiz kerak bolalar. 100 gacha hujjat oldim bolalar. Ovqatlarimiz bor. Burger, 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 burger. 64 tana qonimiz bu qisqa videogacha yetib ortishi kerak. Bularni bo'shliqqa olib chiqib tashlayman. Bularni va так. Bularni kerakli narsalarni mashinga olib qo'yamiz. Ertaga men mana uchta chaqirib, uchta ismi Nurbek bo'ladi. O'g'lim yo'q, shunchaki boshqa shu kartamda pul bor o'sha yechib oldim. U ismi Nurbek, xarita. Bitta qishloq xaritasi. Xarita yo'q. Mayli, mushuk tashlab olamiz. Voy, voy, teshik uyda bir bilinadi. Obunachilar va usta chaqirgunimcha o'yin ustida turaman. Usta chaqirib, qurib bo'lib uy remont qilib olganimdan keyin videoni boshlaymiz. So'g'lachi. Ertalab bo'ldi-yu, bola voy qo'lim va esimdan chiqib qoldi. Kechagi ishlarim. Voy, voy, zombilar. What the nigger? Evet, do'stim bor. Obunachilar do'st qurib oldim. Eshikdan chiqib ketyapti. Meni jin bo'lib qoldi. Va Xudoga shukur qoldik. Oy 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 oy. Shunday olib kelaylik bitta qishloqidan. Bobolarimiz shu. Voy, ekinim harom bo'lmagan bo'lsa bo'ldi. Voy, mana Rabbim sal aqli kiribdi o'shunchami. Ochib olamiz. Voy, mashina o'ta tezdi. Ba'zan o'zi boshqa bo'ladi. Nomeringni cho'jil. Yo'q. Voy. Suv qo'rqu, qo'rqu. O'lsam amallik mo'lsam bo'lsa kerak. O'lsam arak oluvdim. Obunachilar, like arziydi bu videoga. 42 bo'lsa, bu What the fuck? Quyoshga chiqolmachi. Zo'r sharob. Ko'rsa uzoqqa turildi. To'g'ri uzoqqa tezroq deb o'mirsam. O'g'richilar. Shunaqa videolarni ko'rginglar kelsalar, puli ko'rishim kerak. Ko'p joy ketadi. Urib qolsa, bola boru. Nimaga qattiq haydadi o'g'richilar. Mashinamdan ham ayrildi. Mashinamda suv qoldi xolos. Mayli, endi. Turganida endi. Voy,